Mana mushta pul arzon motor mushta PK assemble deydiganlik qo'yib qolsa, qo'llash ustidan bir tal juran besib o'tib, meni Guangzhou qilib, Ponglun rayoniga o'zanglar amroq mashinangni rasm tortib yo'llab qo'yinglar. Agar bizning qo'limizda sizlarga tushgudek PK mashina qo'yib qolsa, bevosita sizlar aloqa qilishimiz. Mana mushta jil yangi pul arzon motor PK olma deydiganlar, mana qarasanglar bo'ldi. Ko'p iqtidorli rol Davxon, 6 ход, xurum o'rindiq. Oltin suratga olgan jilu tortib mashina mangan musofasi 45 mingni mangan mashina, yerlik ikki qo'l. Mashina 95% atrofida zavod sir chiqadi. Mashina uchun urib so'qilgan, kesib o'lgan traktor avval qat'iy yo'q. Har qanday chog'da men mashina kapolat bermay turdoshlar. Mashina 3 yillik bank qarzi to'liq tushdi. Oldidan 5 ming ko'p pullar ilib ketalasizlar yoki o'zinglar haydayotgan ikkinchi qo'l mashina bo'lib qolsa, PK mashina bo'lamdi yoki oila mashinasi bo'lamdi, kelishgan bo'yicha almashtirib qilsak bo'ldi. Mushta mashina o'lishayotgan turdoshlar, filmni serib o'tkazyotmay bir tal jurakni besib qo'ygan bo'lsanglar, mushta meni qo'llab quvvatlab kelayotgan turdoshlarga men har qanday chog'da mushta avval deb oldim kelganligiga 2-3 ming e'tibor qilyapman. Mashina kapotlar qarasanglar bo'ldi, bir tal loslarni bo'shatgan yoki almashtirgan avval yo'q. Mashina motori intayin pokiz, motorli bir tal loslarni u yon bu yon qilgan ish yo'q. Mana 45 mingni mangan mashina mushunchalik bilan turdoshlar. Mashina o'rni Shinxad naqmal mana.